Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan erkaklarni qanday ruhlantiramiz? Mana shu savollarga javoblar bilan tanishtirib chiqmoqchiman. Demak, juftingiz sizga yanada ko'proq mehr va muhabbat berishiga sabab bo'luvchi SMS'lar haqida suhbatlashamiz. Demak, birinchi SMS'imiz quyidagicha. Siz ey zo'r erkaksiz. Dunyodagi men uchun deb ruhlantirasiz. Va mana shunday SMS yozasiz. Juftingiz sizdan kuch oladi. Sizdan xursand bo'ladi. U uchun yagonaligini his qilgan holatda o'ziga ishonch ortadi. Ikkinchi SMS. Siz muvaffaqiyatli insonsiz. Men uchun doim shunday bo'lib qolasiz. Erkak bunday SMS o'qigach yolg'iz emasligini his qiladi. Va nimadir ish boshlashdan oldin sizni qo'llab-quvvatlashingizni albatta his qiladi. Va erkak oldida sizni ham hurmatingiz oshadi. Uchinchi SMS. Men doim siz haqingizda o'ylayman. Siz o'z yumushlaringizni bajarishingiz mumkin, lekin juftingiz haqida o'ylashni unutmang. Bu SMS erkakka kim uchundir kerakligini his qilib yashashida juda ham kerak va bu bundan mamnun bo'ladi. Balki u ham sizga sog'inishini aytar. 4-chi SMS. Bugun men sizga surprizim bor. Qachon kelasiz? Qachon vaqtingiz bor? Demak, erkak xuddi yosh bolalar kabidir. Beg'ubor. Sizni surprizingizni kutishga albatta oshiqadi va unga ishonadi. Va siz ham unga surprizingizni namoyish etishingiz mumkin. 5-chi. Men sizni o'ylab uxlayman. Mana shunday xabarni uxlashingiz oldiga yuborishingiz mumkin. Juftingiz ham ehtimol sizni yotishdan oldin o'ylashini aytishi mumkin. Siz bugungi tushligingiz uchun ham o'z minnatdorligingizni bildirishingiz mumkin. Keyingi safar sizga bundan ham yoqimli sovg'alar tayinlashi mumkin. Agar sizga yordam kerak bo'lsa, iltimos deb murojaat qiling. Va eslatib qo'yingki, siz doimo uning yonida bo'lasiz. Har qanday vaziyatda ham unga yordam berishga tayyorsiz. Bu esa unga sevishingizni ko'rsatadi. Ushbu SMS'lardan birortasini sevgan kishingizga yuborishingiz mumkin. Siz doimo eng munosibiga munosibsiz. Siz bilan birga qalbshunos parapsixolog Nurxonim bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.